Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sual: bir ayol turmuşga çıkan. Bu ayolunu birinci eriden kızı bulgen. Şimdi bana bu kızı turmuşga birilgen. Keyin bu kızının eri ayet yaptıyken ki onasını kurganı barışlıgıya karşılık kılıp, seni bu ota imez bu erkek, begona senge, namahram deb onasini ko'rgani ham hattoki borgani qo'ymayapti ekan. Va hattoki borsa faqat o'zi bilan birga borib qaytib kelar ekan. Shu kuyovni qilayotgan ishi to'g'rimi degan savol. Bu inson johil inson. Zarracha unaqa qilib siylay rahimni uzishga ham va u erkakni senga begona deyishga ham haqqi yo'q. Hech qanaqa begona emas. Ya'ni bu qizni onasi turmushga chiqqan erkak bu qizga otadek. Dalil Allohning so'zi. وربائبكم التي في حجوركم من نسائكم التي دخلتم بهن. Alloh aytadiki, erkaklarga sizlar qo'shilgan xotinlaring bo'lsa, o'sha xotinlaring bilan kelgan qizlar sizlarga tarbiyalaringdagi qizlar mahramdir deydi. Ya'ni mana bu savolda aytilayotgan qiz hozir shu Rabiba deyiladi. Bu onasini eriga Rabiba deyiladi. Ya'ni o'gay otasiga Rabiba degani shu otaning qaramog'idagi qiz degani. Alloh aytdiki, bu sizlarning modomiki birga bo'lib yashayotgan xotinlaringning qizimi o'sha sizlarga mahram, ya'ni tamomiy insonning o'zini qizidek bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Ummu Salama onamizga uylanganlar. Ummu Salama onamizni Zaynab ismli va boshqa qizlari bo'lgan. Bu Rasulullohdan emas, Ummu Salama onamizni Abu Salamadan bo'lgan qizlari. O'sha qizlar hammasi Rasulullohga mahram bo'lgan o'z qizlaridek. Hech bu seni ota emas, nomahram senga ko'rgani bormaysan degan bunaqa johillik, ahmoqona fikrlar bo'lmagan. Bu mahramlik, mahrammaslik masalasi bizda havo nafsimizga qarab o'lchanmaydi. Allohning shariati bu. Shuning uchun ham Ummu Habiba onamiz o'zlarini sahih Buxoriyda kelgan hadis bor, o'zlarini opalarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga taklif qilgan. Ya Rasululloh, meni opamga uylaning degan. Ummu Habiba onamiz. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sen o'zingni opang nima degan? Menga taklif qilyapsanmi? Ajablanib so'raganlar. Ha, opamga uylaning degan. Chunki shundoq ham sizga baribir xol emasman. Ya'ni bir o'zim emasman. Shuning uchun menga ahabbu man sharakani fil khayri ukhti. Yaxshilikda menga sherik bo'lgan eng yaxshi kishi meni shu opam degan. Shu yaxshilikda opamni sherik qilmoqchiman. Uylaning opamga degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam opang menga halol emas dedilar. Ya'ni ikkita opa singil o'rtasini jamlab nikohlab bo'lmaydi. Ummu Habiba onamiz aytadilarki, biz eshitdik, siz Ummu Salamaning qizi Zaynabga uylanmoqchi emishsiz degan gapni eshitdik dedi. Shunda Rasululloh, Abu Salamaning qizi Zaynabmi dedilar. Ha, Abu Salamaning qizi Zaynab dedi. Rasululloh aytadilarki, innaha law lam takun rabibati fi hijri ma halatli. Bu asli meni Rabibam deydi. Qanday uylanaman ya'ni? Rabiba, ya'ni qoida aytganimizdek, meni qaramog'imdagi qizim, meni qizim o'rnida. Agar u meni qaramog'imdagi qizim bo'lmaganda ham, ya'ni xotinimning qizi bo'lmaganda ham baribir menga halol emasdi, chunki meni va bu qizning otasi Abu Salamani bir cho'ri emizgan deydilar. Ikkalamiz, ya'ni emikdoshmiz deydilar. Bu hadisni bu yerda aytishdan maqsadim bu Rasululloh aytayaptilarki, mana meni Rabibam, shuning uchun harom deyaptilar. Rabibam bo'lmaganda ham harom edi deb boshqa sababni ham zikr qilyaptilar. Rabiba demak erkakka mahram bo'ladi, tamomiy o'zini qizidek. Zarracha bunda boshqa gap yo'q. Inson o'z havoynas bilan o'lchamaydi shariatda bu yerda. Oysha radhiyallohu anhuni oldilariga bir erkak kelib kirishga izn so'raydi. Erkak kishi Oysha onamiz shunda kim bu desalar, men amakingman deydi. Oysha onamiz, meni amakim yo'q, hech qanaqa deb bor deb jo'natadi. Shunda Rasululloh kelgandan keyin aytadi. Bir kishi kelib, menga amakingman deyapti, kiraman deyapti. Deganda Rasululloh kim deydilar? Aytadiki, men emgan ayolni erini akasi deydi. Demak, ana shunaqa amaki, emikdoshlik jihatidan amaki. Haqiqiy amaki emas. Oysha onamiz bir ayolni emgan, o'sha ayolni eri ham endi Oysha onamizga mahram bo'ladi, chunki otasidek bo'lib qoladi. Endi o'sha erkakni hattoki aka ukalari ham hozir Oysha onamizga amakidek bo'ladi. Lekin Oysha onamiz aytganlarki, innama arzoatnil mar'a va lam yuridni rajul.
Meni bu ayol emizgan, u erkak emizmagan. Nimaga u erkakni aka ukasi menga mahram bo'ladi? Kirgizmayman degan. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, izn beraver, oldinga kiraversin, bu seni amaking deganlar. Bu yana erkak mana bu. Faqat shu qanday mahram bo'lib qolyapti? Shu erkakni ukasini xotini oyishonamizni emizganligi uchun mahram bo'lyapti oyishonamiz o'sha begona erkakka. A endi bu emigdoshlik shunday mahram qilsa, bu narsa batariqa Alloh mahram qilaradi insonni. Bir qizni onasini eri u haqiqiy otasidek gap bo'ladi. Tamomiy mahram bu yerda. Hech qanaqa unaqa g'uluv yo'q bu yerda. Sen borib o'tirmaysan oldida, unikiga kirmaysan, seni ota emas degan gaplar. Mutlaqo shariatga teskari, zarracha unda bu erkakda haqqi yo'q. Bu qiz tamomiy u odamga mahram bo'ladi. Vallohu alam.